Assalomu alaykum hammaga qadirdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar barakot uskanandasizlar, sizlar bilan har doimgidek tilab oldi. Tinchmisizlar, zerikmay, charchamay, sog'-salomat, omon-eson. Bugungi juma ayyomi hamma musulmonlarga birdek muborak bo'lsin, do'stlar. Xudo xolasa keyingi jumalarda masjidlarda o'qib bir-birimizni makkam-makkam siqib tabriklashlik hamma musulmonlarga, nafaqat O'zbekistonlik. Bütün dünyada müslümanlığa nasip roza eylesin. Parvardigor yordan so'rab qolamiz azizlar. Bugungi video roligimiz Namanganda sotilayotgan avtomashinalardan bo'ladi. Xudo xolasa hamma avtomashinadan ikkitadan chiqarganman. GM'lar avtomashinalarini. Puliga yarasha narxlari nihoyatda yaxshi. Sotib olsa bo'ladigan avtomashinalarni chiqarishga harakat qildim azizlar. Yoqsa albatta like bosib kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yasizlar azizlar, keyingi video rolikda o'tkazib yubormaysizlar xudo xohlasa. Bundan keyingi video roligimizda pul toparlardan so'raganlar bor. Kia Bongo sprinterlardan so'raganlar. Shular haqida video rolik tayyorlashga harakat qilaman azizlar. Video cho'zilib ketdi azizlar, boshlaymiz. Hammaga omad sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Obunachilarimiz, sizlarga ilk ko'rsatayotgan avtomashinamiz Gentra, birinchi bayisi 2019-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 33 ming kilometr yurgan aslida avtomashina, uncha urinmagan. Endi qaysi oylik haqida yozilmagan, lekin 2019-yil. Xo'p, rangi oq ko'rib turganlaringiz, mashina holati yaxshi, chiroyli. 10500 dollar narx so'ralyapti. Va egalari bilan bog'lanib, to'liq ma'lumotlarni olib savdolash sotib olishlar ham mumkin azizlar, salomat bo'lingizlar. Xo'p, keyingisi ham Gentra avtomashinasi, orqalariga o'sha Mercedes 22 to faralar qo'yilgan. Chiroyli 2015-yil ishlab chiqarilgan, bu pozitsiya bo'yicha 1 rullar qo'yilgan. Endi narxlari arzonroqdan olishga harakat qildim azizlar, endi ko'rsam ham birinchi payt suv bo'ldi. Xo'p, yurgani 206 ming kilometr yurgan ekan. O'sha mexanik korobka ko'rayotganlaringiz, yani jihol taqilgan bo'laklari ham bor. Ko'ri ham tashab bergan ekan. 8800 dollar narx so'ralyapti sizni. Ikkilanganda ko'rib turgan raqamlar qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotlarini va narxini kamini kelishib gaplashib sotib olishlaringiz mumkin sizni. Cobalt ishqibozlari uchun mana navbatdagi avtomashinamiz Chevrolet Cobalt avtomashinasi. 2015-yil, bu ham birinchi pozitsiya. Xo'p, 100 ming kilometr yurgan. Narxi 8500 dollar kami bor ekan. Narx so'ralyapti, endi kami bor deb yozilmagan. Xudo xolasa, bog'lanib egalari bilan to'liq ma'lumotlarni olib, narxlarni kamaytirib kelishilgan holda olishlaringiz mumkin sizlar. Bozorlaringiz bersin, salomat bo'linglar. Biz esa davom etamiz ko'bizlardan azizlar, navbatdagisi rangi oq 2017-yil ikkinchi pozitsiya Euro. Xo'p, 63700 km yurgan ekan aslida, endi buni kraskasi bor, bundan oldingi toza bo'lishi mumkin, nimaki narxi ancha arzon edi, qimmat edi. Bunisi yiliga yurganiga qaraganda arzon. Ikkinchi pozitsiya Euro 2017-yil 63700 km yurgan, narx 8500 dollar narx so'ralyapti. Oldi kapotda petno kraska bor, qolgan hamma joyi a'lo darajada degan ma'lumotlar berilyapti mana. Ikkinchi pozitsiya avtomatligini tablodan ko'rishni ham mumkin sizlar. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz mana azizlar, shuni ham bir ko'ringlar. Nexia 3 olmoqchi bo'layotgan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, salondan arzon. 2020-yil, 154 km yurgan, salondan uyga. Deylik. Xo'p, avtomashinada o'zgarishlar yo'q, gaz o'rnatilmagan, o'sha zavod holatida turibdi, lekin narxi ancha arzon, narxi zavodga qaraganda, endi hozirgi narx bo'yicha arzon. 8500 dollar narx aytilyapti. Salondan arzon deyishimizga asos bor aslida. Egalari bilan bog'lanib to'liq ma'lumotlarni olib savdolashib sotib olishlaringiz mumkin aslida.
Hop keyingisi, keyingisi Mokrias Falsifette. Ravon brendida chiqqanidan ekan bu, o'sha Yevrovaning 3-pozitsiya. 2017-yilda ishlab chiqarilgan, ya'ni Saka diskalarda turibdi. Azizlar 78 ming kilometr yurgan ekan. Hop mana tabloda ham ko'rishlar ham mumkin yurgan bosib o'tgan masofasini. 78 ming pashta ishdi endi. Hop narxi 7800 dollar narxi aytilyapti. Egalari bilan bog'lanib to'liq ma'lumotlarni olib sotib olishlaring mumkin azizlar. Mashina yomon emas. Endi bu nariga bilan farqi bunga gaz o'rnatilgan. Ancha-muncha sarf xarajatlari qilingan bo'ladi mana yurgan mashinani. Hop keyingisi o'sha Nexia 2 muxlislari uchun Nexia 2 avtomashinasi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan azizlar 80 ming kilometr yurgan. Holati ideal deyapti. Lacetti sidina qo'yilgan ekan. Mediger pult qo'yilgan. Magnetofon Pioneer. Merz tablo, chihol poli. Xullas sarfga hojat qolmagan deyishyapti. Polilari ham yo'q bor. Oladiganlar telefon qilib bog'lanib 6200 dollar narx aytilyapti. Egalari bilan to'liq ma'lumotlarini olib savdolashib sotib olishlar ham mumkin. Aslida xudo xolisi 6000 pastda berishsa kerak. Keyingisi, keyingisi ham 2015-yilda ishlab chiqarilgan bo'lsa 230 ming kilometr yurgan. U gidravlika rul deyilyapti, endi konditsioner yo'q bilishimcha. Gaz haqida ham ma'lumot berilmagan, gaz o'rnatilgan bo'lishi mumkin. Xo'p, narxi 5700 dollar narx aytilyapti sizlar. Ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotlarni olib sotib olishlar ham mumkin qadrdonlar. Biz esa davom etishda davom etamiz. Azizlar, mana Nexia 1 muxlislari uchun menimcha eng yaxshi variant, ayniqsa shu Namangan viloyatidan bo'ladigan bo'lsa, obunachilarimiz ruschasiga aytadi, sami vegetni. Nihoyatda chiroyli ekan mashina, choklarini ham ko'rishni ham mumkin. Tekis mashinani. 2006-yil 252 ming kilometr yurgan, gaz ustanovkaga qilingan azizlar. 4450 dollar narx so'ralyapti. 4434 dollar ochig'ini aytsam, men so'mda yozilgan ekan. O'girilganda shunday bo'lyapti, lekin avtomashina holati yaxshi. Nexia 1da o'zining muxlislari bor. O'shalar uchun bu Nexia 1ga qiziqmagan odamlar uchun nihoyatda qimmat mashina bo'ladi bu. Xo'p, 2003-yil navbatdagisi, bu ham o'sha Stanley Swift esa holati yaxshi, chiroyliligini olishga harakat qildim. Bunisi uncha ko'proq yurgan, gaz o'rnatilgan, 360 ming kilometr yurgan. Срочно sotiladi deyilyapti, bu ham 4500 dollar narx so'ralyapti. Avtomashinadan turish tikka yaxshi, chiroyli holatda. Yana o'sha gap, aslan Nexia 1da o'zini alohida muxlislari bo'ladi. Ushlar bog'lanib savdolashib sotib olishlari mumkin. So'ragan obunachilarimiz bor edi. Biz obunachilarimiz uchun taqdim etdik. Xo'p, keyingi avtomashinamiz Spark avtomashinasi. Spark pozitsiya bo'yicha 2-pozitsiya 2018-yil. Ancha-muncha joylarda kraskalari bor ekan, ammo yurgani hozir 24 ming 100 km yurgan ekan. Xo'p, almashtirilgan qismlari bor ekan, tom almashtirilgan ekan, oldi krilo. Krilolardan kraskalari bor ekan, sinovni narxi arzon narxi 5800 dollar narx so'ralyapti azizlar. Egalari bilan bog'lanib savdolashib sotib olishlar ham mumkin. Avtomashina holati, tashqi ko'rinishi chiroyli, ancha yaxshi. Xo'p, keyingi avtomashinamiz 4-pozitsiya avtomat korobka. Bu ham o'ziga yarasha 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 95 ming yurgan, gaz o'rnatilgan. 4-pozitsiya avtomat aytib o'tdim azizlar. Xo'p, bu avtomashinamiz 6500 dollar narx aytilyapti azizlar. Kamini egalari bilan bog'langan holda olishlar ham mumkin. Mashina mana bilishimcha 6500 dollarga yaxshi narx aytilyapti. Endi buni o'sha detal temir detallarini bir ustalarga ko'rsatib ko'rilinsa bilinadi. Lekin narxi yomon emas.
Biz ise devam edişte devam etmemiz qadirdonlar. Xo'p, mana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun. Matizni yaxshi holatda esa 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 50 000 km yurgan qadirdonlar. Bu mashina uncha ko'p yurmagan, gaz o'rnatilmagan avtomashinaga balon holatlarini ham ko'rishlar mumkin. Yaxshi holatda turibdi. Xo'p, narxi 4800 dollar narxi aytilyapti. Ekrandagi raqamlarga bog'langan holda sudalashib olishlar mumkin. Aslida mana ko'rishlar mumkin, gaz ustunovka qilingan ekan. Ma'lumotda gaz o'rnatilmagan deb berilgan, lekin rasmdan ko'rishimiz mumkin. Gaz o'rnatilyapti mashinaga. Motor holatlari ham chiroyli qilib yuvib berilgan menda. Holati yaxshi. Xo'p, keyingi avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz Best avtomashinasi. Yurgani ko'p, lekin narxi shunga yarasha. 563 000 km yurgan. O'sha Bestda konditsionerligidan ekan sizlar. 3500 dollar narx so'ralyapti. Kami bog'da xolasi, kamini qilib berishadi. Ekrandagi raqamlar bog'lanib, to'liq ma'lumotlarini olib sotib olishlar mumkin. Azizlar, tavsiyam biz beramiz, lekin bu avtomashinalarni o'sha ustalariga ko'rsatib, o'sha mutaxassislarga ko'rsatib sotib olishlarini maslahat beramiz azizlar. Xo'p, 2015-yilda ishlab chiqarilgan qadirdonlar, bunisi gaz o'rnatilgan avtomashinaga 62100 km yurgan. Bu ham yaxshi tanlov, yomon tanlov emas. Mana Starline pulda qo'yilgan ekan, axrani tizimi. Avtomashina Norin tumanida ekan. Norinda deb yozib berilgan, boshqa ma'lumot berilmagan. Kraskalari haqida ko'rishimiz mumkin. Chiroyli avtomashina, 6500 dollar narx aytilyapti. Egalar bilan bog'lanib, shu yerda aytamiz sizlar, to'liq ma'lumotlarini olib usta bo'lsa, ustalayim bo'ladigan bo'lsa, ko'rsatib sotib olishlar ham mumkin do'stlar. Xo'p, keyingi avtomashinamizdan oxirgi avtomashinamiz Damas avtomashinasi. 2020-yil yangi Damas olaman deganlar uchun bu ham yaxshi tanlov, nimaki men uni aytib o'taman hozir. 4000 km yurgan u, lekin gaz o'rnatilgan avtomashinaga, chexol poli qilingan. Balonlari almashtirilgan, ancha-muncha sarflari qilib berilgan. Misol uchun hozir siz oladigan yangi Damasga aytaylik, balonlari hamma yo'q bilan hisoblasang 1000 dollarga borish bormasligi mumkin u, lekin yaxshigina rasxod qilasiz, 600-700 rasxod qilasiz. Uni o'rniga buni sotib olsangiz, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Xo'p, azizlar, bugun ko'rsatib o'tadigan avtomashinalarimiz shulardan iborat edi. Videoyimiz chekka-chekka yurgan obunachilarimizga o'zim alohida minnatdorchilik bildiraman do'stlar. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiraman. Keyingi videoroliklarda qanday avtomashinalarni kutyapsizlar? Qana avtomashina sotib olmoqchisiz? Qaysi viloyatdan chiqarishimizni xohlaysiz? Albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Biz ularni albatta ko'rib chiqib videorolik tayyorlashga harakat qilamiz do'stlar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr deyman. Yaxshi niyatlarimni doimo bildirib qolaman. Sizlarga tinchlik, sog'lik, xotirjamlik sizlarni hech qachon tark etmasin. Ko'rishguncha do'stlar.